Assalomu alaykum. Mana bizni qishlog'imizda birinchi ochilgan gul. Bu qanaqa daraxt, qanaqa meva lekin bilmadim, lekin juda ham chiroyli ekan. Mashalloh. Yakshanba dam olib yuribmiz. Sagori basa bu aka? Judayam bir chiroyli ekan. 4 yil ichida bugun ko'rdim men borligini. Yani bir oydan keyin juda ham chiroyli bo'lib ketadi betlar. Ko'm-ko'k bo'lib. Yozgi ayvonimizda bekka chiqib yozda seminchga suvni olib chiqib olib o'tiriladi ishdan keyin. Bet muzey. Bir oydan keyin ochiladi. Orqasi bog'. Kiramiz inshaalloh. Juda yozda chiroyli salqin joylar bo'ladi. Vyetnamliklar ham mana bu yerda rasmga tushyapti.